Umurjon, Hop. Men ishni bitirdingmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi. Alaykum, yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Opanglar sog'mi? Yaxshi, Xudoga shukr. Ha, yaxshi yuribsanmi? Hava. Jo'rangni izlab kelibsan-da. Hava, o'tirdik. Ha, yaxshi. Bolajonim, sendan bir narsa so'rab qolajakman. So'ram, so'ram. Sizlar ham mana opangizning pishirgan ovqatlarini gap topib, millat etib, shuytib yeysizlarmi? Yo'q. Men tosh bersa toshiyman, osh bersa oshiyman. Men hali opamning eldan chiqqan odam emasman. Ko'rdingmi? Ko'rdingmi tarbiyani? Bular gap topadi. Gap topadi. Palov pishirsang, uni gap topadi, uni yetsang, buni gap topadi. Gap topib yeydilar-da. O bir rahmat aytib yeganda, o opa pishiribsiz, mazali bo'pti. Bunday gap yo'q. Shu simpildab gap topib o'tirib yeydi-da. Ana shunga mening nervim o'ynaydi. Ay voy. Yana bir narsa so'rayjakman. Aytaman. Nechada turasan? Men soat 4da turaman, namozimni o'qiyman. Keyin o'tin yorug'ga chiqib ketaman, keyin yer ag'daraman. Endi bahor bo'lgandan keyin endi ish vaqti ishlash kerak-da. Bor chiqar, ha? Mol, ya qo'y bor, ikki qo'yim bor, ikki qo'yni boqaman. Ikki qo'yning birisi sen chiqarsan. Gap topdi ko'rdingmi? Voy voy, gap topdi ko'rdingmi? Bunda ya qo'y yo'q, ya mol qaramaydi. Yotadi so'zilib, 10da boshlayman, turxa tur, turxa tur, 12 1da zo'rg'a o'zine keladi. Звонок пожарный nikini qo'yasan, o'yin qildab yotadi, turmaydi ne? Turib, piyonday sullayib turib, 1da turadi, 2 3gacha choy ichadi. Undan keyin ana yoqdan yuvishib bitadi. Hech qanday. Bu yo mening ovqatlarimga gap topganlari narsasini men bir narsa o'ylab qo'ydim. Yaqinda o'zlarini tashlab ketajakman men. Bir dam olishga ketib, o'zlarini tashlab ketajakman-da, ya ham xatolar bir balalar yetib yesin, ana shunda men qadrimga yetadi. Men o'zim bu ovqat pishirib o'rgataman. Vo, Ovqat? Ana, ko'rdingmi bolani? Ana bola. Ovqat ham pishirib bilasanmi? Voy, молодец. Voy, voy, ana bola.